futbolga kirib kelganimizga biz shu yoshlikda endi nima deydi, butsi bo'lmaydi, uydagilarga qarab olib ber deb tura olmaysiz. Endi oilaviy sharoit og'ir bo'lsa, agar pozolyat qilmasa, men o'shanda kelganimda varataga turganimda qo'lqopsiz turganman-da, ko'rsangiz, borib trenirovkalar qilib, keyin trenirovkadan bolalar bilan qaytardik. Shu Kadish va bozorlarda yurganimizda nima deydi, ani bozorchilarni perchatkasi bo'lardi, bitta pupirishkalar bor, kichkina mashina. Kartoshka, piyoz qop tashlaydigan. Shunaqa kiyib ko'rdim, qarasam, ani rezinkaga o'xshaydi, qarasam, qopda ushlaydi. Tushunyapsizmi? Keyin dedim, o'shanda esimda 25 so'mga olganman o'zim. 25 so'mga olganman, trenirovkalarga kiyardim. Keyin mendan keyin ikkinchi varataram bo'lardi, Ag'zam degan sinfdoshim. Bu ham keyin, zo'r ekan deb keyin billa olib kiyganmiz. Shuni udar o'tardi. Undan ko'rsangiz, tepganda qopdi. Ikkitasini kiyardim, bitta qilib ko'rsangiz. Ikkitasini. Keyin shu birinchi perchatkamni onamlar 6700 so'mga ham, 6400 so'mga ham olib berganlar. Dvorets sotilgan. Qo'limga kichkina kelib qolgan, ko'rsangiz, qo'lim katta edi. Qo'llarim uzun edi, bolalar kulardi, qo'li uzun yo'q deb. Keyin shu birinchi o'yinga kiyganman. Esimda onam menga bir 50 tacha yubqa qilib berganlar, ko'rsangiz, bozorda uyalardim, deb sotishga ko'rsam, og'aylarim ko'rib qolmasin. Ertaga ular oldida qanaqa boshqa Kadish bozor degan, Kadish bozor sotib yurardim deb. 50 tadan bitta donasi sotib kelgan onam rosa xursand bo'lganlar o'shanda. 50 tadan bittasi. 50 tadan bitta donasini, qolganini o'zim yegamiz uyda. Sota olmagansiz. Sota olmagan deb uyalib ko'rsangiz. 2018-yilga qadar O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sizga berilmagan va efirdan oldin gaplashganimizda ham aytib o'tdingiz. Nimalar o'tgan? Shu 2018-yilga qadar shu yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatlari, xalqaro musobaqalar, o'sha klublar bilan yig'inlarga borish, bularning hammasidan voz kechishga to'g'ri kelgan. Qanchalik qiyin bo'ldi shu pasportga yetib kelgunga qadar? Endi buni nima deydi? Shunaqa alam bo'lasiz-da, nima deydi? Sbornilarga chaqiriladi, уже kandidat ko'radi trenerlar, "O, davay chaqir" deydi, "Ke" deganda bunaqa pasport problema deganda shuni qolib ketasiz-da. Ani u joylarga chiqsangiz ham posolstvoga borib viza olasiz. Viza olganingizdan keyin ular ko'rib nima bu deydi. Pasport ko'rib nimaligini tushunmaydi ular, ko'rsangiz. Ayniqsa Turkiyaga sborga chiqsa, bolalar 2 minut o'tib ketsa, bizani 10-15 minut ushlab qolardi, ko'rsangiz. Orqadagilar bo'l deb kattalar gapirib aniq qilishardi, shunaqa ishingiz achishadi, ko'rsangiz. Mana Allohga shukr, O'zbekiston fuqarosini ham oldik. Allohga shukr. Mashalga borganimda ham Sanjar Quvvatovga rosa havas qilardim-da. Shu darajagacha yetib, shunaqa inson bo'lib, Olimpiskada turardi, sbornilarga chaqirardi, rosa havas qilardim. Ularga sborni kiyimlar bersa, esingizda bo'lsa, Puma berilardi ularga. Puma perchatkalar kiyib kelganda rosa havas qilardim. Perchatkalarni stirkada borardim. Stirka kelib turlardi, stirka olardim, Pumalarni kiyib